Maruf moj brat. Brat? A? Ja? Boj Vatčev. Hammaga hello, PUBG xlosmatlari. Mana bugun va'da qilganimdek, PUBG sirlari degan videoyimning 2-qismiga ham yetib keldik. Do'stlar, mani qo'llab-quvvatlab, podderishga qo'yotganlarga kattakon rahmat aytmoqchiman, chunki o'tgan videoyimda 1.5 mingta like so'ragan edim, lekin menga 2000 ga yaqin like yig'ib beribsizlar. Hammaga kattakon rahmat. Sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar menga juda ham katta motivatsiya berdi. Shuning uchun shu videoyimni olishga qaror qildim. Mayli, sizlarni ko'p vaqtingizni olmasdan, birinchi lifehackdan boshladik. Do'stlar, birinchi oddiyroq lifehacklardan boshlaymiz. Bu lifehackimizda sizni o'zingizni komandangizdagi odamlarni reputatsiyangizni tushirmasdan o'ldirishni o'rgataman. Bu nima uchun kerak? Bu narsa komandadagi odamlar yoki sizga jig'ingizga tegib yoki asabingizni buzsa, bu narsa juda ham qo'l keladi, chunki menda ham juda ham ko'p vaziyatlar, shunaqa vaziyatlar bo'lgan. O'ldirib yuborsam, reputatsiyam tushib ketadi deb qo'rqar edim. Mana endi yo'lini topdim. Buning uchun biz nima qilishimiz kerak? Buning uchun bizga UAZik kerak. Bo'ladi. UAZikni do'stingizning oldiga kamida 50 tezlik bilan haydab kelasiz va do'stingizga yaqinlashganingizda sakrab tushib qolasiz. Do'stlar, xavotir olmanglar. Agarda joningiz to'la bo'lsa, UAZikdan qanday tezlikda kelsangiz ham o'lib qolmaysiz. Shu bilan do'stingizga yaxshigina saboq berib qo'yishingiz mumkin. Do'stlar, bu lifehackimiz shundan iborat edi. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz. Do'stlar, bu lifehackimiz juda ham zo'r lifehack. Bu lifehackimizda Multa Power zavodida bo'ladi. Hozir men sizlarga bu zavoddagi bir sekretni ko'rsataman. Buning uchun 2 odam kerak bo'ladi. Do'stlar, biz bu lifehackni qanday qilayotgan bo'lsak, shunday qilishingizni maslahat beraman. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, teksturaning ichiga kirib ketdim. Bu yerda agar dushmanlar ko'p bo'lsa, bemalol osonlikcha otib tashlaysiz. Hozir sizlarga har tomonlama qanday ko'rinishini ko'rsatib beraman. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, bu yerda hech kim sizni ko'rmaydi. O'zingiz sinab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz. Bu lifehackimiz PUBG o'yinidan zerikkanlar uchun bo'ladi. Do'stlar, bu lifehackda siz hech qanday mototsiklsiz osmonga uchishni o'rganasiz. Buning uchun bizga chorvoq somboridan keltirgan mana shunaqa narsa kerak bo'ladi va bomba kerak bo'ladi. To'g'risi, buni otini bilmadim, bilsangiz kommentariyada yozib qoldiring. Endi osmonga uchish uchun shu narsani qirg'oqqa olib chiqib qo'yamiz. Keyin tagiga bomba tashlaymiz. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rib turibsiz, bu o'yinda juda ham katta adrenalin beradi. Biz hozir kamida 300 metrga uchdik. Sizlar ham sinab ko'ringlar, juda ham zo'r narsa. Do'stlar, bu lifehackimiz ham shundan iborat edi. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz.
Dostlar, bu lifehackimizni ko'pchilik bilsa kerak. Buni bilmaganlar uchun chiqardim. Bu lifehackimiz Erangel Gatasidagi Zaharigi yaqinida bo'ladi. Bu bilsangiz shu yerda angar bor. Bu angarning tagiga kelib yotsangiz, bir ajoyib o'yin xatoligi bor. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, angar tashqaridan juda ham zo'r ko'rinadi, lekin ichkaridan ko'rinmaydi. Bu bug'ni ham o'zingiz sinab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bu sekretimiz ham shundan iborat edi. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz. Dostlar, bu lifehackimiz buggy bilan birga bo'ladi. Siz 3 kishi bo'lsangiz, buggy bilan ketishning oson yo'lini o'rgataman. Buning uchun siz buggyning ustiga menda yotib olishingiz kerak bo'ladi va oldinga emaklab yurishingiz kerak bo'ladi. Mana dostlar, o'zingiz ko'rib turibsiz, juda ham zo'r lifehack. Dostlar, bu lifehackni ko'pchiligingiz ruslardan o'g'irlagansan deyishingiz mumkin. Yo'q azizlar, men ruslar video chiqarishidan oldin bu narsalarni bilardim, chunki bu narsa o'yinchilar orasida juda ham mashhur bo'lib ketgan edi. Shuning uchun kommentariyni yomon so'zlar bilan to'ldirishingiz shart emas. Mana dostlar, bu lifehackim ham shundan iborat edi. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz. Do'stlar, bu lifehack ham o'yindan zerikkanlar uchun bo'ladi. Bu lifehackda biz mana shu zonadagi tir ichiga kirishni o'rgataman. Do'stlar, men bug'ini qanday qo'yayotgan bo'lsam, shunday qo'yishingizni tavsiya qilaman. Bug'ini shunday qo'yganingizdan keyin, bug'ining orqasiga o'tirib, bug'idan tushsangiz, bemalol tirni ichiga kirib ketasiz. Do'stlar, bu lifehackim ham shundan iborat edi. Ana endi keyingi lifehackga o'tamiz. Do'stlar, bu lifehackim mana shunaqa uylarda bo'ladi. Bu lifehackda uyning 2-chi qavatidagi odamlarni 1-chi qavatidan otishni o'rgataman. Buning uchun ham bizga 2 odam kerak bo'ladi. Siz endi mana shu shkafchaning ustiga chiqib, do'stingiz sizni tagingizga yotishi kerak bo'ladi. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rib turibsiz, 2-chi qavat ham juda ham zo'r ko'rinmoqda. Ana endi siz 2-chi qavatdagi odamlarni bemalol otib tashlashingiz mumkin. Do'stlar, bu lifehackim foydali bo'ldi degan umiddaman. Ana endi keyingi lifehackga o'tamiz. Do'stlar, bu lifehack George Pillda bo'ladi. Hozir men sizlarga George Pilldagi mana shu daraxt ustiga vishka orqali chiqishni o'rgataman. Buning uchun siz mana shu temirning ustiga chiqib daraxtga sakrashingiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, buni ham o'zingiz ko'rib turibsiz. Bu lifehackim foydali bo'ldi degan umiddaman. Ana endi keyingi lifehackimizga o'taversak bo'ladi. Do'stlar, bu lifehackim bomba lifehack.
Bu lifehack'da mana shunday uylarning ikkinchi qavatini birinchi qavatdan ko'rib otishni o'rgatib beraman. Oldindan aytib qo'yib, bu sekretni ko'pchilik bilishmaydi. Bunday sekretlarni hammasini faqat bizning kanalda bilishingiz mumkin. Amayli, bu sekretni qilishingiz uchun siz mana shu muzlatgichning ustiga chiqishingiz va sizni tagingizga do'stingiz yotishi kerak bo'ladi. Do'stlar, agarda bunda komanda bilan kelishib o'ynasangiz, ikkinchi qavatdagi odamlarning hammasini bemalol qirib tashlaysiz. Bu juda ham zo'r foydali lifehack. Do'stlar, bir narsani eslatib o'tish esimdan chiqib ketibdi. Kanalimizdagi videolarni bespodpiska, ya'ni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 83% ga tushibdi. Do'stlar, bu narsa yaxshi emas. Agarda kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, videoga like bosib, meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Do'stlar, agarda shu videoim 2000 dan oshiq like yig'ilsa, 3-chi qismini ham chiqazaman. 3-chi qismi bundan ham zo'r bo'ladi, ishonavering. Shuning uchun videoga like bosish esdan chiqib ketmasin. Do'stlar, bu lifehackim ham foydali bo'ldi degan umiddaman. Ana endi keyingi lifehackga o'taversak bo'ladi. Do'stlar, bu lifehackim ham mana shu uyda bo'ladi. Bunda men sizlarga shu uyning zinasini tagiga kirishni o'rgataman. Do'stlar, buning uchun bir kishi shu holatda o'tirishi va ikkinchi odam uni itarib yuborishi kerak bo'ladi. Do'stlar, mana biz zinaning tagiga kirib ketdik. Bu joydan siz dushmanlarni bemalol otib o'ldirsangiz bo'ladi. Azizlar, shu lifehack bilan videoyimizning ikkinchi qismi ham tugadi. Boya ham eslatib o'tdim, agarda shu video 2000 dan oshiq like yig'sa, 3-chi qismini ham chiqazaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.